Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, biz dini taraftan yapıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki innemâ bu'istu muallimen min muallim kılıp cönatıldım. Yani ta'lim beruçu kılıp cönatıldım dediler. Yana bir hadiste innemâ bu'istu li utemmime makârimel ahlak, güzel hulklarını mükemmel kılıçlık için yuvarıldım dediler. İki de hadis. Birisi de ta'lim beruçu, ikincisi de terbiye beruçu dediler. Demek ta'lim bilen terbiyeni birbirinden ajratıp bo'lmaydigan narsa. Hop, o insanla mesela o şey vazirimizden aytgan gapları doğru. Doğru. Bu üçün Müslüman böyle şart emas odam. Bu üçün insan bo'lsa bo'ldi. İnsan, doğru, insani tefekkür kılıp görseyiz, Allah-u Teala, biz Allah-u Teala yaratken değiliz de, biz çünkü işanamız, Müslümanımız. Yani kimlerdir işanmasa eğer, meylini ne dese desin, erkek ve ayağını birbirine, demek malum yaşki yetkenler ki, birbirine kızı kuyucu kılıp koydu. Allah-u Teala. İnsanlı nesli devam etişliği için, ta kıyametke kadar insanlı nesli devam etişliği için ve helal yol bulan bunge birbirine erişliği için kızı kuyucu kılıp koydu. O şey iştiyak bu mesela eğer, hiç kim fazla görmezdi. Lekin o iştiyakını başka yölge sarflaşlık, başka yölge numakilişlik, doğrulaşlık, ondan başkaça faydalanışlık insanını, cemiyatını halakatı bölüyor. Her bir Allah'ını körsetmesi gibi, hılaf işkilişlik, notori işkilişlik, elbette o bir cöyde cemiyat tenazzülge uçuraşıge sebep bölüyor. Her bitti. İşte hukumga, her bitti yol yorukka amal kılmasızlık. Mesela bir misal kılıp ettik. Peygamberimiz aleyhisselam davrlarda iki de yok ki üç de zina ispat kılınca halas. 23 yıl devamında üç de zina. 23 yıl devamında üç de zina. Ben sizge hazır ne işte zina böyle yaptı deyip soramayayım ben. Soramayayım ben ondan sonra. O peyde avukat mana shu sahobalarni eng zo'r ovqat yeganlari ham hozir oddiy biz yeganchalik ovqat yemagan, bunaqa anvoiy taomlarni yemagan. Payg'ambar alayhissalom demak bir oy, ikki oy, uch oylab qozonlari qaynamagan holatda payg'ambar bo'ladi. Ya'ni haqiqiy baxt bu nimada emas, moddiyatda emas. Moddiyatda emas. Agar haqiqiy baxt moddiyatda bo'lsa, Yevropa hozir oyga chiqyapti, boshqa qilyapti, unday-bunday deymiz, ta'limi rivojlangan. Ta'limi. Lekin tarbiyasizlikdan bunchalik aziyat chekmasdi. Hozir o'zlari Yevropani murabbiylari, tarbiyachilari 84-85 yil yozgan kitoblarda, Amerikada yozilgan, Yevropada yozilgan taniqli faylasuflar yozgan kitobda, men ularni kerak bo'lsa ismini ham berishim mumkin, kitobini ham nomini berishim mumkin. Biz deydi shu shunday bosqichga kelib qoldikki, endi Yevropa jamiyatini yoki insoniyatni asl holatiga, yo'liga qaytarib bo'lmaydi deydi. Izdan chiqib ketdi deydi. Tarbiya izdan chiqib ketdi. Faqat modda uchun yashash boshlandi deydi. O'sha paytlar yozgan, 84-yillar yozilgan kitoblarda. Faqat modda uchun yashash boshlandi deydi. Nimadan kelib chiqib aytyapti? Nima bo'libdi modda uchun yashasa? Insoniyatni insoniyligi qolmaydi modda uchun yashasa. İnsan fakat yine talimli alışlığı, ilimli bölüşlüğü insanlığı için kifayemez. O madami ki o ilimge amel kılmasa eğer insanlığı için kifayemeydi bu. Ayge çıksa yu insan, ayını zapt kıldık dese. Lekin ayını yaratılışıge karanmasa, kim bunda çıraylı kılıp yaratıp koygen? Kuyaşını ko'rsa, quyoshni masalan energiyasi buncha desa, falon tezlikda keladi nuri desa, boshqa desa, undan quyosh batareyalari qilsa, boshqa qilsa foydalansa-yu, lekin u faqatgina hozir ko'rib turgan narsasi bilan ovora bo'lib qolib, uni orqasidagi buni kim yaratib qo'ydi? Kim bunday holatga keltirdi? Uni yaratuvchisi kim degan savolga javob bermasa inson, insoniyligi qolmaydi uni. Xuddi shunday ayol bilan erkak aralash bo'lishligi. Yotoqxonada aralash bo'lishligi bizni o'zimizni avvalo qadriyatlarimizga to'g'ri kelmaydi. Erkak va ayol, qiz va yigit bitta joyda yashashligi yotoqxonada.
Bu xonada mesela kızlar, bu xonada yigitler. Doğru kelmaydi. Dinimizga doğru kelmaydi. İnsanın iyiliğimizga doğru kelmaydi. Bizim ota bobolarimiz ayollarını asragan, ayollarını rashk qilgan. Bu rashkni yo'qotish kimlarga kerak bo'lib qolyapti? Kimlar uchun kerak bo'lyapti rashkni yo'qotish? Bu dindan, dinimizdan uzoqlashtirish, o'zimizni qadriyatlarimizdan uzoqlashtirish kimlar uchun kerak bo'lib qolyapti? Nahotki Yevropani tajribasini qilib, Yevropa darajasiga yetgandan keyin o'zimizni farzandlarimiz bizdan voz kechib ketgandan keyin, farzandlarimizni yo'qotib qo'ygandan keyin, oila qurishlik, uylanishlik, insonni cheklash bu. Bunaqa narsalar kerak emas. Undan ko'ra ko'chada mana erkak o'ziga xohlagancha ayol topishi mumkin, ayol o'ziga xohlagancha erkak topishi mumkin. Shunday yashashimiz kerak deydigan darajaga yetib kelgandan keyin qaytamizmi? Vaholanki tuppa tuzuk yo'limiz bor-ku. O'zimizning milliy qadriyatlarimiz bor-ku. Milliyligimiz bor, islom bilan, dinimiz bilan, muqaddas dinimiz bilan uyg'unlashgan milliyligimiz bor. Albatta, o'shanday tanazzulga uchrab, tarbiyaviy, axloqiy tanazzulga uchragandan keyin qaytishimiz kerakmi? Boshimiz devorga tekkandan keyin. O'shanga qarab ketyapmiz. Nechta statistika qanaqa ajrashish bo'yicha? Ajrashishlar qayerdan kelib chiqyapti? Qayerdan kelib chiqyapti ajrashishlar? Xiyonatlar qayerdan kelyapti? Mana shu narsalar shunga zamin yaratmaydimi hozir aytilgan narsalar? Yengil hayot, shunchaki yengiltak hayotga o'rgatish nima keragi bor? Ta'lim muhim. Ta'limga hech kim qarshi gapirmaydi. Lekin tarbiya haqida gapirishlik ta'limni kerakmas deyishlik emas. Tarbiya bilan uyg'un bo'lgan ta'lim samarali bo'ladi. Millatni, insoniyatni, xalqni, vatanni saqlab qoladigan ta'lim tarbiya bilan birga bo'lgan ta'lim. Bu masalan agar inson ilmini ham boshqasini ham faqat insoniyatga zarariga ishlatadi. Zararga ishlatadi. Kim ilmli? Hozir ilmni ham kerak bo'lsa ba'zilar tomonidan monopoliya qilingan ilm. Biz boshqa oldingi peshqadam davlatlardan meditsinada necha yil orqadamiz? Texnologiyada necha yil orqadamiz? Bizga ular ilmni bermayapti. Bizga ular mutaxassis chiqarib beryapti xolos. Masalan, bizda institutlar bor. Meditsina instituti, texnologiya institutlari, to'g'rimi? Boshqa institut, universitetlar bor. Bizga yaxshi-yaxshi doktorlar chiqyapti, lekin tibbiyot ilmi chiqmayapti bizda. Nima uchun? Chunki tibbiyot ilmi ular ishlab chiqadi. Vaholanki bizni ota-bobolarimiz o'zlari ishlab chiqqan buni. O'zlari chiqargan tibbiyot ilmi. O'sha paytda ular yotoqxonasi aralash bo'lmagan ular. O'sha paytda Robbul alamin olamlarni tarbiya qiluvchi zot Alloh taoloni ko'rsatmasiga amal qilganligi uchun shu darajaga erishgan. Hali berin dunyo Ibn Sino chiqargani yo'q. Ibn Sinoni o'sha holatdagi cheklangan imkoniyatlari bilan hozirgi holatni solishtirib ko'rsangiz, haligacha Ibn Sino chiqqani yo'q dunyoda. Yoki boshqa Farvoni chiqqani yo'q, Farobiy chiqqani yo'q. Boshqa sohalarda Buxoriy umuman chiqqani yo'q. Bu dunyoda bu ketishda chiqmaydi. Bunaqa holatda chiqmaydi. Shuning uchun gapimizni boshida Robbul alamin deb boshladik. Olamlarning Rabbisi, butun olamni tarbiya qiluvchisi. Tarbiya qilishlikni biladi Alloh taolo. Alloh taolo insonga, ya'ni erkakka xos bo'lgan xususiyatlarni berib qo'yibdi, ayolga o'ziga xos xususiyatlarni berib qo'yibdi va aytayaptiki: "Ala ya'lamu man xalaq?" Yaratgan zot bilmaydimi? O'zi yaratgan narsalarni bilmaydimi? Hammasini biladi. Qanday qilib tarbiya qilishlikni biladi. Qanday ko'rsatma bergan bo'lsa, eng to'g'ri yo'l shu bo'ladi. Va shuni agar shunga ergashilsa, shunga amal qilinsa, albatta yaxshi samaralar, yaxshi natijalarga erishamiz Xudo xolasa. Chunki ajdodlarimiz mana shunga amal qilib erishgan. Biz buni anglab yetishimiz kerak. Har bitta so'zimizni to'g'ri ekanligiga aniq ishonib keyin gapirishimiz kerak. Bitta odamni tanqid qilish kerak bo'lsa, tamom, u odamni men tanqid qilishim kerak deb nima qilish kerak emas.
u odam bir kishi masalan men siz bilan husumatim bo'lsa ham sizni to'g'ri gaplaringiz bo'lishi mumkin. Uni faqatgina sizni tanqid qilishim kerak, to'g'ri gapingiz ham tanqidga loyiq emas. To'g'ri gapingizni qabul qilib, xato gapingizni tanqid qilishim kerak. Bu yerda aytilganda ham to'g'ri gap bo'lsa qabul qilish kerak, aql bilan o'ylab ko'rish kerak. Milliylik bilan o'ylab ko'rish kerak, qadriyat bilan o'ylab ko'rish kerak. To'g'ri gap bo'lsa qabul qilish kerak, xato gap bo'lsa uni ilmiy isbot bilan isbotlab berish kerak. Mana bu xato. Biz tarbiyaga o'ra bo'lib yuraveramizmi? Go'yoki shu ishni qilsa agar 100 yil orqaga ketib qoladi ta'limdan. Bunaqa narsa yo'q.